xalqqa bizni misol uchun mahsulotni olinglar deb majburlamaymiz. Misol uchun hamma joyga qarasangiz Pepsi, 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 bu so'msa ko'tarib turgan bular futbolchilarni ham ko'rishingiz mumkin. Salla Ronaldoni qo'yib qo'yadi. Ya oke deydi, shuna mini market deb yozib bering, chiroylilar deydi. G'alati dizaynerlar bormi ularni? O'zini yoqmaydi. Aslan bizni ham dizaynerlar qilgan ishlar bor-da. Hozir bizda misol Yevropa bilan bizni solishtirsa, biz vaqt ortada qolib ketyapmiz. Ancha ortada qolib ketyapmiz.